Ano maymun qayerga ketdi? Pulini ham bermodim. Ha, bo'pti, yuringlar popi-popiymiz. Kinoni ham oshirib yuboradi-da. Maymun ot minib olgan. Qizingizni o'zingiz katta qilgan ekansiz. Chaqirsangiz bir ko'rsam. Ha, mayli. Qizim, choy olib kel. Xullas shu maymuni yaxshi ko'rasanmi? Maymun emas, ichidagi bolani. Ey, kiyimidan bilding nima ish qilishini. Ammo attiri ko'rsak bo'ladimi buni? Mana onun ichida 50 gradusli issiqqa chidayman, lekin mana ukang orqadagi havo beradigan demoxodga gaz berib yotibdi. No'xat yedingmi? Tur yuqor qo'ygan.